Bugun Toshkent menejment va iqtisodiyot institutida sumalak party hamda time motion bo'lyapti. Jarayonlar bilan hozir sizlarni tanishtiraman. Qanaqa bayram bo'lishidan qat'iy nazar har doim kitob o'qish kerak va mana bu tomonlama ham alohida e'tibor qaratilgan. Qanaqa osh bu? Devziroj, Andijon. Andijon. O'zingiz qildingizmi yo faqat ana Chotki o'zim qildim. Hamma osh qilayotganda nimaga siz mana bu ichimlik ichib o'tiribsiz? Biza jiz qildik. Bugungi bayramga shaxsan Yakkasaroy tuman hokimi Allabergenova Nilufar Anvarovna tashrif buyurganlar. Hozir ularni bayram bilan tabriklaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bayramlar bilan. Rahmat sizga ham. Tabriklaymiz. Rahmat. Mana Navruz hali hanuz yurtimiz bo'ylab davom etyapti. Bilaman, juda ham ko'p Navruz sayllariga bordingiz va bular qatorida bugun ushbu o'quv yurtiga ham keldingiz. Nimasi bilan ajralib turibdi? Har bitta Navro'z ayyomi shu праздничный nimaga borganimizda hammasi o'zgacha tayyorlanadi. Hozir man institut ichida man yarmarkani ko'rib hayron qolib turuvdim. Biza mana sumalak partiyani rejalashtiryapmiz. Boburjon, agar hammamiz birlashsak, bularni ham jalb qilsak alohida bitta yo'nalishiga deb hozir shunaqa fikr bo'lib Otabekka aytyotgandim. Alohida bitta yo'nalishga bu institutni alohida jalb qilaylik deyapman. Bo'ladi. Как раз men bugun boshlovchiman, oxirigacha bo'laman. Eng menga yoqqan nomerlarni saralab, keyin siz bilan maslahatlashib qatga qo'shib yuborsak bo'ladi. Yaxshi fikr, rahmat katta. Yaxshi fikr, rahmat katta. Siz esa taklif qilamiz. Oshlar bo'lyapti, sumalaklar bo'lyapti. Maza qilib ko'rish.